Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ayollar saçlarını kırkışları caiz mi degen savol beribdiler. Bizdeki bazı mutaassifler, bazı ilmini davo qilgan cahiller, ayollar saçını kırkışlığı hakkında soralganda, bunu go'yo ki katta bir munkar iş sanab, go'yo ki bunu Müslüman ayollar qilmaydi degandek, go'yo ki bu faqatgina bir buzuq ayollarda işi, saçını kırkışlık, sağlam, pokiza ayollarda işimiz degendek kılıp, saçını kırkan ayollarda güya ki buzuq ayolga çıkarıp, şunaqa kılıp insanlarda korkutup, şunaqa kılıp insanlarda ürüşü birip, şunaqa kılıp insanlarda bir dinini natoru surette insanlarga telkin kılıyorken adamlar. Ben şu adamlar fatva bir yaptıyken ki, ayollar şuna kılıp saçlarını kırkışları mümkünmez de güya ki bunu bir kabire günahdaki kar yaptıyken. Halbuki saçlarını yazıp hemmege kuskus kılıp yürgen ayollardı. Burav bir gapirgisi kimiydi? Halgilerde bir zoğdup ya ki başkadıp burav gapir miydi? Şimdi bir ayol hicabıda yürse ve uzunu şer'i satırıda yürse yerga chiroyli ko'rinishi uchun sochini qirqsa, mana bunga shunaqa tuhmat toshlarini otib, shunaqa deb ma'lumot qilinyapti ekan. Bu insonlar Allohning dini bilan urf-odat nimaligini tushunmaydigan insonlar deyiladi. Bizning insonlarda urf-odatlarida ayol kishi sochini qirqishligi yaqin-yaqin zamonlargacha haqiqatan ham bir suyuq bir ayollarni, buzuq bir ayollarni ishi deb kelinardi. Insonlarda shunaqa tushuncha bor edi. Go'yoki bir musulmon ayollar, iffatli ayollar sochini qirqmaydi degan tushuncha bor edi. Hech qanday yomon tushuncha emas, ya'ni haqiqatda shunday deb o'ylasalar, ya'ni sochini qirqmasa yaxshi musulmon ayollar deb o'ylasalar, bu yomonligi yo'q. Lekin qirqqan ayolni hammasini shunaqangi gumon bilan qaralishligi bu mutlaqo dinga ham to'g'ri kelmaydigan narsa, odamlarning bir voqeligiga ham to'g'ri kelmaydigan narsa. Shariatda hech qayerda chunki ayol kishi sochini qirqmasin degan joyi yo'q. Al-aslu fil a'rof al-ibaha. Al-aslu fil 'urf annahu mubah. Ya'ni shariatda qoida bor. Urf odatlarda aslisi mubohligi deyiladi, modomiki shariat shuni kelib man qilmaguncha. Mana bu ayollar soch qirqishligi, qirqmasligi masalasi ham urf-odat bu. Ya'ni ba'zi urflarda odamlar qirqmasa va soch qirqqan ayolga shunaqangi yomon nazar bilan qarashsa, qirqmasin o'sha yerdagi ayollar, toki odamlarga yomon gumoniga sababchi bo'lib qolmasin. Musulmon inson, musulmon ayol odamlar unga nisbatan yomon gumonda bo'lishligiga sababchi bo'lib qolmaslik kerak. Ya'ni ba'zilarda notur uchuncha bo'ladi, men qilaveraman nima desa o'ziga deydi. Unaqa emas. Musulmon inson birovni jarga tark etmaydi, nima desa o'ziga deb. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidda Sofiya onamiz bilan turganlarida ikki sahobi o'tib qoladi. Kechasi qorong'uda haligilar Rasulullohni bir ayol bilan turganini ko'rib, bizota qilmaylik deb tezlab yurib ketishadi. Shunda Rasululloh to'xtanglar deydi. Bu xotinim Sofiya deydilar. Har ikki sahobi subhanalloh ya Rasululloh deyishadi. Ya'ni sizga bir unaqa yomon gumon qilganimiz yo'q, subhanalloh deyishadi. Shunda Rasululloh aytadilarki, men qo'rqdimki shayton bu qalblaringga biror shak shubha tashamasin dedilar. Ya'ni shu bir yarim kechasi bir ayol bilan o'tirgan ekan degan gumonni qilib qo'ymanglar deb shuncha ogohlantirib qo'yibman bu xotinim deydilar. Ya'ni birov unga nisbatan yomon gumon qilmasligiga harakatda bo'lganlar mana. Shuning uchun mana bir faoliyatlarda buni bir ayollar qilsa yomon gumon paydo bo'lsa ayolni haqqiga, o'sha ayol qilmasin, bu gunoh degani emas. Mana shu urf odatda rioyasini qilsin. Odamlarni gunohkor qilmasin. O'zi qilgan ishi gunoh bo'lmasa ham. Odamlarni urf odatini rioyasini qilsin. Chunki shariatda buni 40 degan joyi ham yo'q, 40ma degan joyi ham yo'q. Asli muboh ish bu ya'ni. Hech kim kelib, lekin endi bu urf odatga suyanib olib, u ayolni harom ish qilgan, bu ayolni unaqa qilgan degan fatvolarni ham bermasin. Urf odatni shariatga aralashtirmasin.
Endi agar bir urf odatlarda bu hech qanaqangi yomonlik sanalmasa, masalan haqiqatda hozirgi kunda bu insonlar ichida bir ayol o'zini eriga shunaqa qilib sochini qirqib ziynatlanishligi bu yomon narsa sanalmaydi. Shunaqa holatlarda ayol kishi bu yerga sochini qirqib ziynatlansa bo'laveradi. Buni hech qanday zarracha yomonlik joyi yo'q inshaalloh. Faqat bu shartlari bor. Shartlardan biri shuki erkaklarga o'xshab qoladigan darajada qirqmaslik kerak. Ya'ni ba'zi ayollar shunday qirqadiki, endi masalan bu kofir ayollarda bo'ladi, shu erkakdan farqi qolmay qoladi sochini. Ana unaqa qilinsa albatta bu harom, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarini erkaklarga o'xshatadigan ayollarni la'natlaganlar. Va yana bir harom suratlardan biri kofirlarni turmagiga o'xshatib qirqmaslik. Ba'zilar shunaqa qilib turmay qiladi, ya'ni qirqib sochini turmaylaydi. Faqat o'sha kofirlarga taqlid qilib qiladi. O'sha kofir ayollarni soch turmagidagi turmaylaydi sochini. Ana u ham harom bo'ladi. Chunki bunda o'zini kofirga o'xshatishlik bo'ladi. Bu ham harom bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Kim o'zini bir qavmga o'xshatsa, u ham o'shalardandir deganlar. Uchinchisi, ayol kishi bu sochini qirqishligida erini iznisiz qirqishligi. Mana bu ham mumkin emas. Chunki ayolning hamma ziynati erini haqqi. Ayolda hamma ziynati erini haqqi. Ana shuning uchun sochi ham erini haqqi. Sochini ham erini iznisiz qirqishligi mumkin emas. Eri izn bersa, men shuni xohlayman desa qirqsa bo'ladi. Mana shu yuqoridagi holatlardan xoli bo'lsa, inshaalloh sochini qirqsa bo'laveradi. Bunda hech qanday gunoh yo'q. Balki bu sochni qirqishlik joizligiga dalillar ham bor. Masalan, Sahih Muslimda kelgan. Abu Salamat ibn Abdurrahman radhiyallohu anhu dan kelgan rivoyat bu. Anna nisa'a an-nabiy sallallohu alayhi vasallam ba'da mautihi kunna yaqsusna ru'usahunna hatta takun kal wafra deyishgan. Aytganlarki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ayollari Rasulullohning vafotidan keyin sochlarini qirqib yurishardi. Sochlarini qirqib yurishardi, hattoki vafro bo'lardi degan. Mana Rasulullohning ayollari hozir Rasululloh vafotidan keyin sochlarini qirqib yurishgan. Vafro degani bu qulog'igacha tushadigan yoki yelkagacha tushadigan soch. Ana shuni nima deyiladi? Vafro deyiladi arab tilida. Mana payg'ambarimizda ayollari shunaqa qilib sochini qirqib yurardi deyapti. Yelkagacha yoki qulog'igacha tushadigan qilib qirqib yurishardi. Mana bu deyiladiki, agar bu ish harom bo'lganda, onalarimiz ayollarga qudva, ya'ni o'rnak bo'lgan ayollar bu ishni qilmagan bo'lardi. Endi Rasululloh vafot etgandan keyin ular boshqa turmushga chiqmagan, shuning uchun sochga hojati bo'lmagan, shuning uchun sochlarini qirqib yuraverishgan. Bunda chunki hech qanaqa erkak yoki boshqaga ularni ko'rinishga hojati yo'q. Balki aksincha ular g'usl qilsa, mana bu ularga nihoyatda haraj paydo bo'lishligi mumkin. Ayollar sochi uzun bo'lsa, har g'usl qilganda o'sha sochni yuvadi, quritadi, keyin boshi shamollaydi va hokazo. Mana shunaqa holatlar bo'lsa, va er ham shuni oldini olib, o'zi shunchaki era menga yoqadi ham desa, sochini qirq desa, sochini qirqsa bo'laveradi inshaalloh. Lekin shuni ham unutmaslik kerakki, asl ayolning xilqatida baribir soch uzun bo'lishligi. Bu asl xilqat, ya'ni ayolning xilqatida Alloh shuning uchun ham sochini uzun qilib yaratgan. Bu asl xilqatdan iloji boricha chiqmaslikka harakat qilish kerak, lekin sochni qirqishlik baribir gunoh emas. Alloh a'lam.